Manmi? Tinchlikmi? Qara, qara, man asal somsadan chiqqan yeb olgan, mana shundan zo'r, zo'r. Ichilarini qaragin, buni zo'rligini. Ko'rsataman. Go'sht yeysan, to'g'ri yeysan, qanaqasini yeysan? Ha, mana qara, va, go'shtlarini qaragin. Man sous zo'rini beraman. Maza qilib gijinglab yuraversan mana shuni ichib. Ha, qaragin mana. Maza qilib yemaysanmi? Bu yoqmadimi? Boshqasidan beraymi? To'g'ridan beraymi? Ha? Indaysan. Qani aytdi, ko'raylik, ko'raylik. Chetroq tur, chetroq tur. Qanaqa somsa olasan? Ikkita kartoshkami? Hop, bo'ladi, mana asal somsalar olib beraman sizga. Oling. Oching, oching, qani ko'raylik. Qarang, mana to'ligidan yegan, buni ichlariga borib, Qodir boboni sirlaridan solingan, qaragan, mana asalligini qara. Yeysanmi? Qanaqasida qovoqli beraymi, qovoqli? Ha? Uyinglar qovoq yoqadi, qani oching. Qovoq, qovoq beraymi? Qovoqni qara, olmos qovoq bu. Ha, qovoqlarni ichi to'laligini qaragan buni. Maza qilaysan, hammalari qasr qasrdan. Aka, hozir mana akamchi menga ikkita osh tiqib yubordilar-da. Maza qilib ertaga yeb ketaman. Bor, bet boshimni ortib turishingga qarayapsan. Rahmat, rahmat.